Bahramjon sovuq ham tushib qoldi. Bir besh barmoq olib borib mehmon qilib kelmaymi? Bo'ldi aka, faqat bitta shartim bor. Hop, nima shartingiz bor? Agar 5 barmoq haqiqatda zo'r bo'lsa, obunachalarimga o'zingiz obzor ko'rasiz. Bo'ldi, bo'lmasa siz hoziroq Andijonliklar sahifasiga obuna bo'ling, biz bo'lsa obzorni boshladik. Bu joy oddiy bir kottejda boshlangan 5 barmoq markazi. Oldin atiga 5 ta 6 ta xonada xizmat ko'rsatishgan bo'lsa, hozir esa naq 30 ta xonada mijozlarga xizmat ko'rsatishyapti. Eng hayratlanarli tarafi esa har bir mijoz uchun 5 barmoq markazining shaxsan egasi o'zi 5 barmoqlarni tayyorlab beradi. Go'sht xamiridan ham ko'p, otni ham har kuni o'zlari so'yishar ekan. Biz kola so'ragandik, lekin o'zlarining tabiiy kompotlarini olib kelishdi. Bu kompotlar alohida mavzu. Odamlar bu yerga hatto Namangan va Farg'onadan ham kelishar ekan. Joylar to'la, biz ham xona bo'shashini kutib turdik. 5 barmoqdan tashqari Uyg'ur lag'moni ham bor ekan. Keyingi safar albatta Uyg'ur lag'monini tatib ko'ramiz. Nomi esa Shifu lag'mon. Hech qanday banner yoki reklamalarni ko'rmaysiz, lekin odam to'la. Joylaringizni borishdan oldin ushbu raqamlar orqali band qilishni unutmang. Va albatta shunaqa qiziqarli obzorlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'ling.